Mana buni ingliz tili deydilar. Hammaga assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan navbatdagi darsimiz boshlaymiz. Navbatdagi darsimizda demak, Mustangni ikkinchi qo'shig'ini ham tarjima qilib berishni ixtiyor qildim, chunki bu borada ham albatta sizga yoqadigan qo'shiq va siz uchun begona bo'lgan, mutlaqo begona bo'lgan so'zlar chiqishiga ishonchim komil. Demak, bugungi darsimizga xush kelibsiz. Daftar ruchkangizni qo'lingizga oling. Biz darsimizni boshlaymiz. I had a dream. Meni orzuyim bor edi. Have degani bor degani had bo'lsa o'tgan zamon bo'lib keladi. Of the wide open prairie deb turib aytayapti. Prairie degani eslab qoling. Sulola deb ko'proq tarjima qilsa bo'ladi. Of the wide open prairie deb turib aytayapti. Wide degani keng degani. Menda keng ochiq prairie'ning orzusi bor edi deb turib aytayapti. Nimaga prairie'ning deb turib aytayapman? Of bilan kelyapti. Eslab qoling. I had a dream, meni orzuyim bor edi. Of the pale morning sky deb turib aytayapti. Sky degani fazo, osmon degani, morning tong degani, pale degani eslab qoling, bu rangpar degani, rangorang, ya'ni yorqin rangni pale deb turib aytadi. Menda osmon tongining yorqin orzusi bor edi deb turib aytayapti. Mening orzuyim bor edi. That we flew on golden wings deb turib aytayapti. Oltin qanotlarda bizni uchishimiz orzusi menda bor edi deyapti. Flew degan uchmoq degan. Ana endi begona so'zlarga to'xtab olaylik. Prairie. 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 Wide. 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 And we were the same. Va biz o'xshash edik deb turib aytayapti. We are the same bo'lsa biz o'xshash. We were the same. Biz o'xshash edik o'tgan zamon. Shunchaki o'xshash. Sen va men. Follow your heart deb turib aytayapti. Yuragingga quloq sol. O'zi to'g'riroq yuragingni yuragingga ergash deyapti. Biz yuragingga quloq sol deymiz. Ular esa follow your heart deb aytadi, eslab qoling. Demak, wind degan so'zni bundan oldingi darsda shamol deb turib tushuntirib berdim. Demak, g'arb shamolining kichik bolasi yuragingga quloq sol deyapti. Little child of the west wind. West degan g'arb degan. Follow the voice. Demak, ovozga quloq sol. That's calling you home. Demak, seni uy chorlayotgan ovozga quloq sol deb turib aytayapti. Follow your dreams. Orzularingga quloq sol. Orzularingga ergash deyapti. Follow your dreams. Orzularingga ergash. But always remember me deb turib aytayapti. Lekin doim meni yodingda saqla. I am your brother. Men seni akangman. Under the sun deb turib aytayapti. Under degani osti degani, sun demak, quyosh ostida men seni akangman deb turib aytayapti. Feather degan sizga begona bo'lishi mumkin. Biz xuddi patning qushlarimiz deb turib aytayapti. Demak, feather degani pat degani, birds degani qushlar degani. We are two hearts joined together deb turib aytayapti. Biz ikki yurakning birlashmasimiz deb turib aytayapti. Join degani qo'shilmoq, ya'ni ikki yurakning birga qo'shilganimiz. We will be forever as one deb turib aytayapti. Biz bir umr bitta kabi bo'lamiz deyapti. Mening akam. Quyosh osti. Wherever you hear deb turib aytayapti. Qayerniki eshityapsan? The wind in the canyon deb turib aytayapti. Canyon degani chuqur dara degani. Kakraz mana rasmini ham ko'rsatyapti.
eslab qoling, chuqur darani, o'sha biz qirlik deb atasak kerak, eslab qoling, chuqur darani canyon deb turib aytadi. Qayerniki ko'rsang, the buffalo run deb turib aytayapti. Buffalo degan so'z sizga begona. Demak, buffalo degan so'z bu bizon degani. Qayerdagi bizonning yugurishini ko'rayotgan bo'lsang, qayergaki borsang, I'll be there beside you deb turib aytayapti. Men seni yoningda bo'laman deb turib aytayapti. Kelasi zamonda I'll be there beside you. Men seni yoningda bo'laman. Ko'pchilik because deydi. Cause degan variantni ko'pchilik bilmaydi. Buni ham bilib qoling. Chunki degani cause you are my brother deb turib aytayapti. Chunki sen mening akamsan. Quyosh osti. Demak, qolgan joyda naqoratni qaytaradi. O'ylaymanki, qo'shiq sizlarga ma'qul bo'ldi. Bu borada ham albatta o'zingiz uchun begona bo'lgan, bo'lmaganda bitta bo'lsa ham so'z o'rganingiz, yozib oling degan so'zlarni albatta o'zingiz uchun yozib oling, chunki bu sizning ingliz tilida muloqot qilishingiz uchun juda ham katta rol o'ynaydi. Yaqinda men elektron manzil orqali yaxshi bir xat oldim, xabarda yozilganicha. Demak, qaysidir g'arb mamlakatida yashaydigan o'zbek tilini o'rganmoqchi bo'lgan odam bizning kanalimiz orqali o'zbekchani o'rganyapti. Ya'ni mening o'rgatayotgan darsim nafaqat ingliz tilini, balki inglizlarga qiziqayotganlar uchun o'zbek tilini ham o'rganyapti ekan. Men bundan juda ham xursand bo'ldim. Keyingi intervyularda, keyingi qo'shiqlarda, keyingi tarjimalarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling. Alloh sizlarni o'z panohida asrasin.